demek istiyorum. Yo. Qaytar. Voy bir Bu video aynan siz uchun. Uyingizda Aristoningiz bormi? Siz kamida 2 yilda, bo'lmasa 1 yilda tozalab turishingiz kerak bo'ladi. Aristonni tozalab turish foydalaridan birinchisi tok yuzakdan ham bo'ladi, ikkinchisi tok urish xavfi kamayadi, uchinchisi esa Aristoningizga xizmat qilish muddati uzayadi kerak. Biz Qo'qon shahar Dang'ara tumanida xizmat ko'rsatamiz. Uyda Aristonni borlarga shu videoni yuborib qo'yamiz. Agar siz ham Aristoningiz shunaqangi portlab yoki tok urishini xohlamasangiz, albatta Aristoningizni 2 yil bo'lgan bo'lsa tekshirtiring va usta nazoratidan o'tkazdiring.